Sud hokimiyatining chinakam mustaqilligini ta'minlash huquqiy demokratik davlat va kuchli fuqarolik jamiyatini qurishdagi muhim shartlardan biridir. Shu munosabat bilan mamlakatimizda bu borada odil sudlovga erishish darajasini oshirish, sud huquq tizimini yanada isloh qilish sohasida davlat siyosatining asosiy ustuvor yo'nalishi etib belgilangan. Fuqarolik huquqiy munosabatlardan kelib chiqadigan nizolarni boshqa nizolardan farqini tushunish fuqarolik ishlari bo'yicha sudlar haqida jamiyatimizda fikr shakllanishida katta rol o'ynaydi. Iqtisodiy, ma'muriy nizolar bo'yicha ham taraflar ishtirok etadi. Lekin bunda nizolarda aksariyat hollarda huquqshunos va soha mutaxassislari ishtirok etishadi. Fuqarolik ishlari esa asosan oilaviy, maishiy muammolar bo'yicha bo'ladi va ularda ko'proq yuridik bilimga ega bo'lmagan taraflar ishtirok etishadi. Ayrim turdagi, ayniqsa nikohdan ajratish, bolalarni tarbiyasiga olish va ota-onadan qolgan merosni bo'lish haqidagi ishlarni ko'rishda puxta bilimdan tashqari avvalo sudyadan katta bilim va tajriba talab etiladi. Shu boisdan bu kabi murakkabliklarni bilgan uncha-muncha huquqshunos ham fuqarolik ishlari bo'yicha sudyaning kasb qiyinchiliklarini tan olishadi. Jamiyatdagi ijtimoiy munosabatlar o'zgarishi va iqtisodiy taraqqiyotning ma'lum bir darajada sanoatlanishiga olib kelishi, fuqarolik munosabatlardagi yangi nizolarni va mavjudlaridagi chigalliklarning yechimiga yanada mukammalroq yondashishni talab etmoqda. Bu esa o'z navbatida fuqarolik ishlari bo'yicha sudlar faoliyatida turli statistik raqamlarning sezilarli oshishiga sabab bo'lyapti. 2020 yılda 291.132'te iş kurulgan bo'lsa, 2021 yılda 518.087'te ve joriy yilning 9 oyini o'zida 636.324'te iş kurulgan. Bundan ko'rinib turibdi ki, fuqarolik sudlarining iş hajmi bir yılda 200% ham oshgan. Bu holat yaxshimi yoki salbiymi degan haqli savol tug'iladi albatta. Masalaning ijobiy tomoni jamiyatimizning iqtisodiy va ijtimoiy hayoti shiddat bilan rivojlanayotganligi, tabiiy bu jarayonda munosabat ishtirokchilari o'rtasida mulkiy va nomulkiy masalalarning ko'payishi, har qanday bahsli masalaga adolatli yechimni faqat sud tomonidan topishga nisbatan intilishni kuchayib borishini ham ko'rib o'tish mumkin. Masalaning salbiy yo e'tiborimizda bo'lishi kerak bo'lgan tomoni ham bor. Ayni nizo turlari ichida oilaviy nizolarning hozirgi kunda jamiyatimizda juda ko'payib ketganliklari, oilalar o'rtasida uy talash, meros talash, arzimagan narsa bilan qoni qarindoshlik rishtalarini buzilib ketyaptiganligi, eng asosiy bizni qiynayotgan masalalardan bu bolalarni kim bilan yashash joyini belgilashda, ota bilan ona yashash joyini belgilashda ishlar juda ham ko'payib ketdi. Bunday ishlarni oldini olishda biz tezkorlik bilan qaror chiqarish bilan bu masalaga nuqta qo'yishimiz kerak emas. Biz sudya sifatida buni murosai madori bilan yechimini nafaqat qonuniy balki adolatli yakunlashga biz sudyalar mas'ulmiz. Shu sababli hozir bizda amaliyotda bunday ishlarni ko'proq shu o'z vaqtida ko'rish bilan birgalikda shu ishlarni kelishtirish bilan bog'liq sud amaliyotini joriy qilmoqdamiz. Fuqarolik ishlarida yana bir muhim jihat. Hozirgi kunda mehnat nizolari bo'yicha avvallaridan farqli ravishda fuqarolar nafaqat ish beruvchi sifatida tuman miqyosidagi, balki viloyat va respublika miqyosidagi tashkilotlarga nisbatan ham qo'rqmasdan va ishonch bilan sudlarga bu haqda da'volar bermoqda. Masalan, davlatimiz rahbari kuni kecha yangi tahrirdagi mehnat kodeksini imzoladilar va bu kodeks hozirda jamiyatimizda kundan kunga ko'payib borayotgan mehnat nizolarini hal etishda juda katta rol o'ynamoqda. Joriy yilning 9 oyida 4000 dan oshiq mehnat nizolari ko'rildi. Ya'ni 4000 ga yaqin fuqaro o'zining mehnat huquqlari buzilganligi sababli sudga murojaat qilishga majbur bo'lishdi. Biz albatta bu ko'rilayotgan mehnat nizolarini doimo tahlil qilib boramiz va ish beruvchilar tomonidan yo'l qo'yilayotgan qonun buzilish holatlarini bartaraf etish yuzasidan tegishli munosabatlar bildiramiz va shu bilan birga alohida mehnat nizomlari yuzasidan tavsiyaviy xarakterga ega bo'lgan respublika qo'llanma ishlab chiqib respublika barcha tashkilotlariga, jumladan barcha viloyatlarga ham viloyat hokimliklariga ham yubordik. Tarozining ikkinchi pallasi bo'lgani kabi har bir fuqarolik ishida ham ikki taraf bo'ladi va sodda qilib aytganda ish yuzasidan kimdir yengiladi, kimdir esa g'olib. Ya'ni uning uchun haqiqat qaror topadi. Agar murosaga kelishsa va murosa qonun talabiga mos bo'lsa kelishuv amalga oshiladi, bu esa inkor etib bo'lmaydigan aksioma. Ya'ni har bitta fuqarolik ishida agarda taraflar murosaga kelishmaydigan bo'lsa, yo yutqizadi, yo davosi rad bo'ladi, yoki qanoatlantiriladi. Bu inkor etib bo'lmaydigan aksioma va butun dunyoda fuqarolik ishlarida yurishda aynan shunday prinsipdan foydalanadi. Bu yerda sudning asosiy vazifasi qo'yilgan talab to'g'ri yoki
noto'g'ri ekanligini aniqlashtir. Agar da'vogarning talabi qanoatlantirilgan holda uning huquqlari tiklanib, sud himoyasi albatta ta'minlanadi. Bu esa o'z navbatida bir tarafning sud qaroridan noroziligini keltirib chiqarishi tabiiy hol. Bu norozilik esa hozirda ijtimoiy tarmoqlarda o'zini ko'rib turibsa, turlicha talqin ham etilmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda sudlar faoliyatiga aloqador fikrlar bilan ham doimo tanishib bormoqdamiz. Aytish kerakki, gohida meros yoki yaqin qarindoshlar o'rtasidagi masalani yechishda ishdagi dalillar, masalan, ekspertiza xulosasi bo'lgan holda ham sudyalar darhol qaror chiqarishga intilishmaydi. Chunki ulardan har bir ishni sinchiklab o'rganish, qarorlar qabul qilishdagi turli hissiyotlarga berilib emas, chin adolat bilan ishlash talab etiladi. Tag'im bir bor eng asosiy masala bu fuqarolik bo'yicha yana adolat va qonunlik haqida to'xtaladigan bo'lsak, avvalambor tarafni qo'ygan talabida qonuniy adolatning bo'lishi ish bo'yicha katta ahamiyatga ega. Da'vodagi har bir taraf adolat tushunchasini o'zi bilganicha talqin qilsa-da, sudya ishni ko'rishda qonun nuqtai nazaridan dalillarga baho berishi, ichki ishonch hamda ushbu dalillarga asoslanishi, dalillarga asoslanib qaror chiqarishga esa qonun talabi ekanligi, sudyani aynan qonunlikka tayangan holda qaror chiqarib, jamiyatda ijtimoiy adolat o'rnatilishini ta'minlash lozimdir. Sudya adolatni chiroyli so'zlar, taraflarning ichki kechinmalari va emotsiyalariga qarab emas, sudlarning tajribasiga tayangan holda, maqbul dalillar majmuasini inobatga olgan holda hamda amaldagi qonunchilikdan kelib chiqib adolatli qaror qabul qiladi. Agar sud qarorlariga nisbatan shikoyatlar tahliliga e'tibor qaratadigan bo'lsak, 2022 yilning 9 oyi davomida jami birinchi instansiyada ko'rilgan 636324 ta ishning 1.7% bo'yicha apellyatsiya instansiya sudlariga shikoyat qilingan bo'lsa, qolgan 625698 tasi yoki 98.3% bo'yicha esa taraflar sud qarorlaridan rozi bo'lgan. Bu oxirgi yillarning ulkan muvaffaqiyati sifatida baholanmoqda. Chunki bu raqam dunyo mamlakatlarida 20%dan kam bo'lmaydi. 2020 yilda oilaviy nizolarga bog'liq 67775 ta, 2021 yilda 99965 ta va joriy yilning 9 oyida 83370 ta ish ko'rilganligi aynan shu oilaviy nizolarning ko'payib borayotganligidan dalolat beradi. Gohida meros yoki qarindoshlar o'rtasida masalani yechishdagi ishga dalillar, masalan, ekspertiza xulosasi bo'lgan holda ham sudyalarimiz darhol qaror chiqarishga shoshilishmaydi. Chunki sud qarorini ijro etish jarayonida afsus hissiyotlarini tiya olmagan yaqin qarindoshlarning bir-biriga jarohat yetkazishi va hatto bu qanday jarohatlar bu jinoyat bilan yakunlanayotganligini ham guvohi bo'lganmiz. Shu boisdan sudyalar bu kabi nizolarni ta'bir joiz bo'lsa aytish mumkinki, eng nozik ishlardan biri deb biladi va taraflarning maqbul variantlari bilan kelishtirishga, muhimi ular o'rtasida oilaviy qarindoshlik rishtalarini saqlab qolishga doimo harakat berib kelishadi. Shu sababli ishlarni ko'rish sudyaning real hayotiy tajribasi, ishni hal etish amaliyotining ijobiy shakllanganligi, ular tomonidan strategik qaror qabul qilish amaliyoti, zarur minimum hayotiy tajriba, malakali ilm, sohaviy chuqurlashgan bilim va tizimli amaliyotga ega bo'lishlari shart. Biz shu yo'lda shu sudyalarimizni aynan shunda sudyalar tarbiyalash yo'lida ishlar olib borishimiz kerak. Davlatimiz rahbari bizni oldimizga har qanday holat va vaziyatda ham sudlar adolat va qonun ustuvorligi asosida ishonchni, ya'ni xalqimiz ishonchini mustahkam va bardavom qozonishi shartligini aytganlar. Har qaysi zamon va jamiyatda ham sudga ishonch, odamlarda adolatga ishonchni anglatib, shu jamiyatdagi islohotlarni va ularning natijasiga bo'lgan ixlosini oshirib borishi tabiiy hol. Yurtimizda davlatimiz rahbari boshchiligida olib borilayotgan sud huquq sohasini progressiv islohotlari natijasida biz xalqimizning sudga to'laqonli ishonchiga erishish, suddan rozi qilish yo'lida muhim vazifa maqsadlarini amalga oshirishimiz kerak, albatta. Davlat rahbari ta'kidlaganidek, adolat va qonun ustuvorligi xalqchil davlat qurish, inson qadr-qimmatini ta'minlashning eng asosiy va zarur shartidir. Zero adolat davlatchilikning mustahkam poydevoridir. Jamiyatda adolat va qonun ustuvorligini ta'minlashda esa sud hokimiyati hal qiluvchi o'rinni egallaydi. Faqatgina mustaqil sud hokimiyati fuqarolarning huquq va erkinliklarini qonuniy va adolatli himoya qiladi.